Mendan nima qolar ikki misra she'r, ikki sandiq kitob, bir uyum tuproq, odamlar ortimdan nima desa der, men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Men ketsam yomondan yiroq bo'l oxu. Chunki sen chiroyli, ko'rkli bir juvon, yomon kunlar bir kun yaxshi bo'lar u, menday odam yaxshi bo'lmas hech qachon. Yasha chegarada turganday ogoh, lola. Lola jonim, lola qizg'aldoq. Uyda yotibman u, sezib turibman. Ko'kda ketayotir qushlar qaytishib, xayrlar yog'dirib qanotlarida xasta kirakashga vido aytishib. Bor, men uchun ham pitagidiklarga qo'l qoq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Men yana bu pitayni ko'ramanmi? Ayvonda uzoqdan kuzata olmadim. Kuz hamma qatnayapti, yuragim pora. Matistiyam yuflab minay olmadim. Demak taqdir ekan bugun parkopkaga bormoq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Eh, Faxriddin, yaqinroq kel. Qara ne savdo, bu ajib pitakni dil lavhiga yoz. Kimga qasr yetmas, kimga bu pitak, menga esa tolmozor yetmaydi, xolos. Kirakashlar mudroqda, yo'ldeylar uyg'oq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Buni kiraderlar unutma aslo. Bir kun zo'r chayasan, bir kun chaymaysan. Mana shu pitayda ham sen eding tanho, ana archan ustida ham o'zing bo'lasan. Sen bizning kiramizdan xotira bayroq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Ishing tushsa inim Faxriddinga bor. Kirakashlarni ichida ishonganim shu, biroz dabbaligini aytmasang biroz ko'ngli toza halol bo'la u. Kirakash qalbing bilan suv kech, olov kech. Mendan keyin 3-4 ta chamandi pitakdilarga ishing tushmasin. Hamisha ularning qo'lida tuzoq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Eh, erkam, men seni yana ko'ramanmi, ha? Bugun bu yo'llarda sarson bo'laman. Seni qalbingni istab, mana shu tolmozordagi girafni o'pib o'laman. Lola, lola qizg'aldoq. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Sizlar bilan mashhur kiragash Iqbol Mirzo bo'ldi.